Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, mana bugun video darsimiz orqali sizlar bilan ko'rib chiqadigan mavzuimiz hosilalar yordamida hosilaning mexanik ma'nosi haqida gapirmoqchimiz. Xo'p, hosilalarni mexanik ma'nosiga doir mavzuda biz asosan nimalarni ko'rib chiqamiz? Demak, biz hosilaning mexanik ma'nosida biz asosan biror bir jismni bir nuqtadan ikkinchi nuqtagacha bo'lgan bosib o'tgan masofasi, tezligi, tezlanishi va unga ketgan vaqtini ko'rib chiqamiz. Xo'p, ularni hosilaga qanday bog'liqlik tarafi bor? Mana doskaga e'tibor beradigan bo'lsak, biror bir jismni bir nuqtadan ikkinchi nuqtagacha bo'lgan masofasi ma'lum. O'sha masofani qandaydir tezlikda, qandaydir vaqt oralig'ida bosib o'tadi. Demak, bizga aytadiki, agar siz jismni bosib o'tgan masofasidan hosila olsangiz, o'sha jismni tezligiga teng kuchliligini ko'rishingiz mumkin deydi. Agar sizga tezligi ma'lum bo'lsa, undan bir marotabali hosila olsangiz, o'sha jismni tezlanishini topgan bo'lasiz. Ha, mana hosilaning mexanik ma'nosi. Demak, bizga masofani hosilasini tezlikka, tezlikni hosilasini tezlanishga tengligini ko'rsatib berar ekan. Xo'p, misollarda qanday ko'rish mumkin? Qaysi holatlarda keladi? Mana misol ko'radigan bo'lsak, bizga xt qonuniyatga ko'ra harakatlanayotgan jism berilsin. Ya'ni e'tibor beramiz, bizga qandaydir xt qonuniyatga ko'ra harakatlanayotgan jism berilyapti. Ya'ni t kvadrat minus 12 t qo'shilgan 15. Bizdan so'ralyapti, mana bu qonuniyatga ko'ra harakatlanayotgan jism necha sekunddan keyin to'xtaydi? E'tibor bering, biz yuqorida aytdikki, qonuniyatga ko'ra harakat bu masofani bildiradi. Demak, biz mana bu ifodani, demak, st bilan almashtirsak ham bo'lar ekan. Ya'ni t kvadrat minus 12 t plus 15. Ana endi misol shartiga e'tibor bersak, necha sekunddan keyin to'xtaydi. Bizga ma'lumki, har qanday jism to'xtagan vaqtda uning tezligi 0 ga erishadi. Demak, bizdan vaqt so'ralyapti. Necha sekundda mana bu qonuniyatga ko'ra harakat to'xtaydi. Demak, biz ST dan bir marotabali hosilasini olsak, ya'ni 2 t minus 12 ga ega bo'lamiz va u o'z navbatda yuqoridagi formulaga binoan VT, ya'ni tezlikka tengligini ko'rishimiz mumkin. Demak, biz VT'ni topdik. VT 2 t ayrilgan 12 ga teng ekan. Ana endi tezlik 0 ga teng bo'lishi uchun 2 t minus 12 teng 0. Ya'ni 2 t teng 12, t teng 6. Demak, buni ma'nosi, mana bu qonuniyatga ko'ra harakatlanayotgan jism 6 sekunddan keyin to'xtar ekan. Xo'p, endi yuqoridagi formula va hossalar yordamida mana bunga o'xshash misollarni javobini topsak bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.